Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda tayyor ishlab turgan biznes sotiladi. Komplekt shundaycha qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Kimdir masalan puli bo'lsa, mana shu biznesni mana shu stanoklarni sotib olib, yurgizdirsa bo'laveradi. Chunki yaxshi bizneslardan profinastil ishlab chiqarish, tunukofon ishlab chiqarish. Mana bu stanok profinastil ishlab chiqaradi. Hozir bir qatamda ko'rsatib qo'yamiz. Kim funksiyalarini aytib o'tamiz. Bitta o'sha listruydiganlar, mana bu yerda gidravlika deyilami u ham? Gidravlitskiy gip, mana bu yerda ruchnoy gip, ya'ni lista gip. Bundan tashqari mayda chudalari. Keyin buni qaychi deyiladi-a? Bu o'sha qaychisi, bitta list shunday ana palasa qilib kelsa tilib yoradigan. Keyin mana bu jodisi. Kim bunaqa mayda chudalari ham bor ekan. Shu hammasi sotiladigan hurmatli obunachilar. Vasovka, garmoshka chiqaradigan. Video syomkamiz Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumani, Tojik qishloqdan a? Tojik qishloqdan bo'lyapti hurmatli obunachilar. Endi bular ishlash funksiyasiga keladigan bo'lsak, mana bu stanokimiz o'sha profinastil chiqaradi. Mana bitta betida turibdi, abrazingiz. Yaxshi holatda ekan, ishlaydi ekan. Mana narxini keyin oxiri o'xshatib etamiz. Alohida sotilmaydigan, komplekt sotiladigan hurmatli obunachilar. Mana ishlab turgan stanok. Profinastil stanok, ya'ni temir tunuka shpir chiqaradi. Mana shu holatda. Terasi ho'p qo'yibdi, yomg'ir o'tmasligi uchun. Mana. Yaxshi holatda. Undan tashqari, endi mana bu narsalar ham qo'shib beriladi ekan. Bu o'sha rulon list qo'yiladigan. 3ta ekan, 1, 2, 3. Shuga rulon qo'yiladi, list tiqib yuboriladi, aldan profinastil ishlab chiqadi. Ya'ni shpir tunuka shpir chiqadi. Mana bu nima deydi? Stollar ham shunday komplekt sotiladi ekan. Mana bu stanokka keladigan bo'lsa, bu gidravlitskiy, ya'ni tokka ishlaydi. Stanok, gib bu ham, bunda o'sha tunuka patolog chiqarsa ham bo'laveradi. Keyin tunuka patolog chiqarsa ham bo'laveradi. Keyin bunda o'sha 5ta 5ta tarno, karnas, yana kanyok shunaqa narsalarda chiqarsa bo'laveradi. Bu stanok tezlashtirib beradi. Ya'ni bitta bukmaydi. 5ta 5ta 4ta 4ta bukadi adashmasam. Ikkita joyda ishlashlarini ko'rganman. Mana bu narsalar ishlab chiqariladi. Bundan tashqari patolog ham ishlab chiqaradi hurmatli obunachilar. Mana bular keladigan bo'lsa, bular o'sha patologga tunukofonga mana bu yulduzchalar kesadigan stanok. Yulduzcha, burcha kesadigan stanokchalar. Bular ham o'sha komplektda ekan. Mana bunday stanokchalari qo'shib beriladi ekan. Bular ham o'sha hammasi ishlaydigan holatda, ya'ni yaxshi holatda. Mana bu stanok ham ishlaydi. Mana shu holat uzunligi uzunligi 3 metrlik ekan. Keyin mana bunday ruchnoy gip. Bundan 4 metrlik mahsulot chiqadi. Endi kaltalarini ham qilsa bo'ladi, eng katta buksa bo'laveradi. Общий размери uzunligi 4.20 adashmasam, jodishini hisobiga. Unda kessa ham bo'laveradi, 4 metrda kesib bukaveradi. Eng katta razmer. Endi bu narsa har xil etlar, kimdir pichoq deydi, kimdir nima deydi? Jodi boshqa narsa adashtirib yubordim. Shunaqa narsa. Mana uzunligi 4.20, 4 metrlik ruchnoy lista gips stanogi. Bundan tashqari mana bunday peshana bukiydiganlar, ya'ni bu tunukofon ishlab chiqargani kerak bo'ladi. Kubik peshana buksa bo'laveradi mana bu stanokda. Keyin mana bunday qaychi. Ya'ni bunda mana bunday list qilib yuboriladi. Bu tomondan o'sha 5ta palasa har xil razmerda qo'yib kessa bo'laveradi. Juda ham ishlashni tezlashtirib beradi. Ya'ni ishlab chiqarishni tezlashtirib beradi. Hurmatli obunachilar, buni ruchnoy qilish qo'ygan ekan. Mana bunday qilib list qilib, ba'dan o'sha kesilgan holatni qabul qilib oladi. Mana bu yerda motori bor. Bu motor bo'lsa ham bo'laveradi, to'kli qilsa ham bo'laveradi. Ruchnoy chiqarsa ham bo'laveradi ekan.
Qaycha 5 talik, ya'ni 5 tagacha palasaqib beraveradi. Xolaga razmeringiz. Xolasangiz tarni chiqarmoqchi bo'lsangiz 31,5 dan shuni qo'yib qo'yasiz. Aha, tubka ham shunga ham ishlaveradi ekan. Bu tashqari mana bu jodisi. Bu jodi zavodsiz ko'sha ekanlar, quyma. Jodi quyma ekan. Qancha 125 tik kelsami? 125 tik kelsami. Tushunarlar. Kesar ekan. Xo'sh, keyin keladigan bo'lsa, bu kantovka, turba chiqargani. Bu ham qo'shib beringlar. Uzunligi qancha bu kantovkani? 125 kantovka. Keyin mana bu garmoshka tirsak chiqaradi. Mana motorli, reduktorli. Bu undan endi masalan suv tushgani, keragi pechka, turbalarga qo'ysa bo'laveradi. Mana bu ruchnoy valsovka. Valsovka deyman. Ha, valsovka. Bular ham qo'shib beriladi. Keyin mana bu chig'iriq. Uzunligi qancha bir? 125 bo'lsa kerak kattasidan. Bu narsalar, hurmatli obunachilar, sotiladi ekan komplekt. Qo'ldan kelgancha yordam berdim. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Tojik qishlog'idan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanaliga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini sizlarga qo'yib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot uchun. Narxiga keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, hammasi bitta joyga. 12 ming dollar kami bor ekan. Hurmatli obunachilar, perechisleniya pul o'tkazish naqd pulga ham sotilaveradi ekan. Kimgadir qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ldan kelgancha yordam berdik. 12 ming dollar tayyor ishlab turgan biznes. Hammasi tanovlari zo'r. Kesalarni ishlatib beradi. Sizlardan albatta bitta like kutib qolamiz. Hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yordam berdik. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.